Meni ko'zimni oshirmadinglar, Laziz ikkalovinglar. Dilini og'ritdik bechora qizni. Seni 15 sutkaga bo'lsa ham qamataman deyapti. Bularni tinchlantirish kerak, uka. O'sha kuni uyga kirgandan keyin uydan 10 ming dollar yo'qolgan. Chamde, menga tuhmat qilmang. Kamida 10 yilga qamalib ketasan. Tushundingmi? Hech kimni xayoliga kelmaydi. Men uni ko'rishim kerak edi. Layza opam dabdalasini chiqaribdi. Kelsangiz aytib beraman. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Ha, Lola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bu uying qanilar? Pirog pishiryaptilar. Pirog pishiryaptilar? Shu yerdaman, bolam. Assalomu Va alaykum alaykum, oy. assalom. Ha, pirog pishiryapsiz. Ay, qizim meni pirogimni sog'inibdi. Voy, endi erkatoy qizingiz. Ko'chadan tayyor olsa bo'lardi-yu shuni. Unaqa chiqmaydi-da. Olmali pirogimni sog'inibdi, bolam. Voy, yaxshi. Bugun borib ko'rib kelamiz. Men ham boraman, buva. Xo'p. Sen ishga bormaysanmi, bolam? Yo'q. Bir ikkita uyda qiladigan ishlarim bor. Qanaqa ishlar? O'zim kiyimlarimni ajratishim kerak, narsa jo'natishim kerak. Bilasiz-ku, har faslda kerak emas kiyimlarimni tarqataman. Yaxshi. Tog'a, Ha? keyin Shabnam xolammi? Turkiyada uylari bor edi-ku. Xo'p. Shu yerda o'rtog'im yashab tursa bo'ladimi? Turkiyani Istanbul universitetiga o'qishga kiribdi. Endi Shabnam bilan gaplashish kerak, bilmadim, o'tga odam olib qo'ygan-ku. Keyin o'sha yerda o'qishi yaxshi deyishyapti. Men ham o'sha yerda o'qisam nima bo'ladi? Endi ertaga erga tegadigan qiz Istanbulda pishirib qo'yibdimi? Esing joyidami seni? Bir oydan keyin to'ying bo'lsa. O'qitsa ana, ering o'qitadi, to'g'rimi, oyi? To'ppa-to'g'ri. Shoshyapmiz-da, shu erga tegmasam bo'lardi-yu. Hali fotiha bo'lmadi. Seni nima, boshimizga yastiq qilamizmi? Onangdan qutuldim, endi sendan ham qutulay. O'zing yoqdi u bo'ladi deng. Yaxshi bola ekan, oilasi yaxshi. Ikkalovinglar uzukka ko'z qo'ygandek mossizlar. Qizim, Lekin o'qigim kelyapti-da. O'sha bolaga ayt. O'qitsa o'qiysan. Undan ko'ra ko'p gapirma, bor, kofe damla menga. Opa, yaxshimisiz? Og'riqlar yo'qmi? Ha, yaxshi, rahmat. Ancha yaxshiman. Dorilaringiz qolmabdi, olib kelib berishadimi? Oy. Meni pulim ham yo'q hozir. Jiyanim kelsin. Aytaman, xo'p, olib keladi. Jiyaningiz kelsalar, doktor bilan uchrashib ketsinlar. So'rayotgandilar. Xo'p. Aytaman. Bo'ldi, xo'p. Sevmani hammadan ham ko'p ko'p. Biz turdik. Voy, mana asal bolam. Yom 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 yom. Ham yom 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 yom. Qalay, siz yaxshi yotib turdingizmi? Yaxshi dam oldingizmi? Ha? Ha? Ha, Bolam, jiyanim. ushlang, Yo, yo, men yo. choy tayyorlayman. Sen kechasi bilan qarab chiqding. O'shaning uchun nonushtani bugun men senga tayyorlab berishga qaror qildim. Yo'q, qanday? Bemalol o'tiraver. O, qanday yaxshi, qanday baxt. Qanday yaxshi ering bor. Ey, ushlab turing telefonim. E, ke, ke, ke menga bolam. Ke menga. Mua. Ke bolam. Ke, birga choy tayyorlaymiz. Allo. Shabnam, Ho, xola. yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz tuzukmisiz? Bo'ladi, yaxshiman. Seni doktorlar so'rayotgandi. Kelasanmi bugun? Ha, bugun bormoqchiman o'zim. Ana. Kechga boraman faqat. Dorilarim qolmagan. Ertalab kelmasang bo'lmaydi. Harakat qilaman, xola. Dunyo yaxshimi? Ha, yaxshi, uxlayotgandi. Endi turg'izaman, bog'chaga olib boraman. Xo'p, bo'pti, Shabnam. Kutaman. Xo'p, mayli. O. Ana. Xolam telefon qildilar. Ha? Doktor chaqirayotgan ekan meni. Bolaga qarab turasizmi? Yo'q. Yo'q, men nima deganing bu? Men ishga borishim kerak. Bilasan-u, meni suhbatlarim bor. Issiq. Sen больница ga ketadigan bo'lsang, 2 soatsiz qaytib kelmaysan. Men bilaman-ku bu narsani. Ma, bolangni ol. Oyisiga bor. Unda Barnoni chaqir. O! Zo'r qaror. Zo'r qaror. Ha, shunday qilish kerak, ha? Shunday qilish kerak. Jiyanini chaqirish kerak. Tup, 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 tup. Bo'ldi, o'tir, men senga tuxum solib beraman. Unda men Dunyoni uyg'otay. Ha, bo'pti bo'lmasam, borib kel. Yur, ketdik, bolam. Sevmani hammadanam ko'p, ko'p. Onasi, Ha, bola turdi. Jonim. Voy, ha bolam. Ha. Chu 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 chu. Ha? Voy. Ay, Allo. ay. Allo, Barno. Ho, Shabnam. Qalaysan, yaxshimisan? Uxlamayaptimi? Yo'q, uyg'ondik. Barno, iltimos, bugun menikiga kel. Bolamga qarab tur. Xolamni oldilariga больница ga borishim kerak. Murod aka bolani olib bormagin deyapti. To'g'ri-da, nima qilasan bolani u yoqqa olib borib? Kelasanmi, iltimos, Barno? Bo'pti, xo'p. 1 soatlarda boraman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Tez borib, bir ko'rinaman u qaytib kelaman, gaplashib, xo'p? Yaxshi, ko'rishamiz. O'zi bolangni rosa sog'ingandim. Bo'pti, rahmat, Barno. Xo'p. Kim? Shabnam telefon qilibdi. Kelib bolamga qarab tur dedi. Больница ga borarkan. Xolasi rak bo'lib qolgandi-yu. Nima qiladi bolani u yoqqa olib borib? A bugun reja qilib qo'yuvdik. Restoranga boramiz, fotosessiyaga boramiz deb. Xo'p, fotosessiya turdi-ku. Ulguramiz. Soat endi 10 bo'ldi. Mayli. Tezroq choyingni tayyorla unda. Bolani olib ketasanmi? Ha, siz qarab turarmidingiz? Yo'q. Men eplolmayman. A bo'ldi-de, qarang, qarang. Chiqib ketyapti. Sen oyingga yopishaverib, kelmanga qani. Kipri yopishtirib oldingmi? Ha, fotosessiya uchun bir kunga. Hozir olib tashlayman, o'zimga ham yoqmayapti. Boring, siz yuzingizni Mani yuvib ham chiqing. bolam. Yuzingizni yuvib chiqing. Ke jonim. Jonim, o'zimmi? Oyi, Lolani ham olib kelmabsiz-de. Keladi hozir. O'zi birga kelayotgandi men bilan. O'qishidan chaqirib qoldi. Voy. Voy, oyi. Yaxshiyam. Voy, Uyda bolam. yordamchi bor, oyi. Bo'lmasa bilasizmi, tomim ketib qolardi. Yo'q, bemalol yotaver, bolam. Yo'q. Uzat oyog'ingni, bolam. Shu tizzangizda yotishni sog'indim. Tizzangizga boshimni qo'ysam, yuragim tinchlanadi. Jonim qizim meni. Yaxshiyam uyingda yordamching bor, bolam. Bo'lmasa sendagi dangasa qiz erni eplolmasdi. To'g'risi, oyi. Turib-turib uyga qochib ketgim keladi. Iye. Nima deganing bu, bolam? Yo'q, to'g'risi-da. Boshida hech ham o'rgana olmadim. Urush chiqarib ketib qolaymi dedim-da. Keyin akamdan gap eshitishdan qo'rqdim. Yaxshiyam qo'rqibsan. Bechora kuyovingiz nimaga kayfiyating yo'q deb o'tga olib boradi. Nimaga kayfiyating yo'q deb u bu narsa olib keladi. Faqat xursand qiling deydi. Baraka topsinlar. Bolam. Mana, hademay farzandli bo'lasan. Men nevarali bo'laman. Qara. Ah, shu kunlarni 22 yil kutdik, bolam. Mana tug'mas derdi seni. Ana endi ko'rib qo'ysin seni tug'mas degan. Qara qizim, shuncha sabringga Alloh mukofot berdi senga. Allohga behisob shukr. Oyi. Ho jonim. Ko'zimni yumsam-de, 5 yosh qizga aylanib qolsam. Nima qilasan 5 yosh qiz bo'lib? Esingizdami? Akam ikkalamiz sizni tizingizni talashardik. Esimda. Oyim meni ko'proq yaxshi ko'radilar, oyim meni ko'proq yaxshi ko'radilar deb talashardik akam Esimda bolam. To'g'risini ayting oyi, akamni ko'proq yaxshi ko'rasiz-a? Bu nima deganing bolam? Men bu barmog'ingni bittasini tishlay, keyin ikkinchisini tishlay og'rirmikin? Yo og'rimasmikin, a? Ikkalovinglarni ham birdek yaxshi ko'raman. Yo, akamga sevgiz boshqacha oyi. Boshqacha emas. Seni qanchalik yaxshi ko'rishimni Alloh biladi. Ichimda turasan bolam. Ering nechida keladi qizim? Ha, kech keladilar. Kechgacha o'tiring oyi. Hozir qizing kelsin. Bitta ovqat qilaylik. Yo'q, Adiba opa qilib qo'yganlar. Voy, Oshdan baraka yeylar. topsin. Yaxshi-ku, oshaymizmi? Oyi, sizni pirogingizni shunaqa sog'inuvdim. A, bor kesib kel, yeymiz. Yo'q. O'zim, bitta o'zim kechasi yeb o'tiraman, qornim ochganda. Shunaqa qizim, shunaqa qil. Hozir sizlar ham yeysizlar-da, yarmini yeb qo'yasizlar. O'zingizga uyga borganda pishirarsizlar. Voy, meni qizg'anch qizim. Qiz tug'sangchi, mana qara. Qizing bor, o'zingga o'xshagan qaysar, qizg'anchu qiz bo'ladi. Oyi, xavotir olmang, o'g'il. Bir kun qolganda aniq bo'ladi. Qara, ehtiyot bo'l. Xudo o'zgartirib qo'yishi ham mumkin. Katta gapirma bolam. Bo'pti, bo'pti unda. O'g'il bo'lsa-chi, tog'aga o'xshagan bo'ladi, akangga o'xshagan bo'ladi o'g'il bo'lsa. Qiz bo'lsa o'zingdek bo'ladi. Xo'p, unda hozir kesib kelaman. Ehtiyot bo'l, yaxshi borib kel. Kesib kelaman, xo'p. Oy-ey. Ona bo'lish shunchalik qiyin ekan, oyi. Nafas olishim ham qiyinlashib ketdi. Oh. Hazillashma. Ey, Kim bu, toping? Guli? Gulya qo'ysangchi, yosh bolamisan? Seni. Keling, men o'zim taqib qo'yaman. Nima bo'ldi? Qutuldim Turob jinnidan. Keling, O'xshadimi? o'tiring. Sudda qog'ozi chiqdi. Qutuldim. Nihoyat o'xshadimi? Nima qilamiz endi? Zaksga boramizmi? Ey, qo'ysizchi bosh og'rig'ini. Ajrashish qiyin ekan. Ko'rdingiz-u, 1 yil deganda ajrashdim. Sen bilan biz ajrashmaymiz-u. Sen menga ajrashish uchun yerga tegayapsanmi? Yo'q. Endi bosh og'ruvdi. Yaxshilikni o'ylagin, baxtli bo'lamiz degin. Siz bilan baxtli bo'lamiz. Ana endi to'g'ri. Qornim ochib ketdi. Yo'q, e. Yaxshi, ovqatlanamiz. Oldin ZAGSga borib ariza topshiramiz-da. Yo'q, birinchi ovqatlanaylik, keyin boramiz. Yo'q, oldin ZAGSga boramiz. Namuncha ZAGS. Qunduz bobo bo'lmang, Jam aka. Men ham ishonch hosil qilay. Men siznikiman, mana qo'lim. Voy, seni qo'llaringdan. Bo'ldi. Hech qayoqqa ketmayman. Xavotir olmang. Ketdi, yuring ovqatlanamiz. Keyin boramiz. Mayli. Men shunda ofisga kirib chiqay. Sen chiqaver. Men shu yerda kutib turaman unda. Mayli, shu yerda kutib bo'lmasam. Xo'p. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Oling oyi. Oyi? Keldi. Buvi? Oshxonadamisizlar? Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Kel o'tir. Oy, mana ukam katta bo'lyaptimi? O'tir qizim, o'tir. Qaynonasi yaxshi ko'rar ekan Lolani. Xudo xohlasa. O'zim qilaman, oyi. Yo'q, mayli. O'tir qani. Tayyor. Mana senga salat. Voy, qornim ochib ketdi. Qoshiq ol. Buvi? Ho jonim. Kuyov telefon qildi. Ha. Zudlik bilan bir haftaga viloyatga ketarkanlar. O'shanga ZAGSga ariza topshirishga bugun borar ekanmiz. Zo'r bo'pti-ku. Shu kiyimda borasanmi? Nima qilibdi? ZAGSdan o'tishga bormayapman-ku, ariza topshirishga boryapman. Baribir ham chiroyli bo'lib borish kerak-da, bola. O'zimga qulay bo'lsa bo'ldi-da, buvi. O'zimga yoqadi kiyimim, to'g'rimi, oyi? To'g'ri qilasan. Sen borincha qabul qilsin. O'zini sipo ko'rsatib nima qiladi? Siponi yo'q demayapman, chiroyli kiyim olsin deyapman-da, bolam. Oyi, ZAGSga ketmayapti, ariza topshirishga ketyapti. ZAGSdan o'tmas ekan u. Hozirgi yoshlarni men tushunmayman shekilli. Oyi, siz qildingizmi? Yo'q. Yordamchi qilgan. Hayron bo'ldim. Siz osh qilishni bilmaysiz-ku. Bilaman. Oshim shovla bo'lib qoladi. O'shancha qilmayman. Pochcham yo'qmi, oyi? Pochcha nima? Jinni. Adalamayman-u. Adem bo'ladi. Siz meni Laziz opamsiz, ular meni pochcham. Mana onam. Lola meni jonim meni. Voy. Ajoyib shu qiz oyi. Semirib qolibsizmi, oyi? Gapirma, keyin ovqat yemay qo'yaman. Ay, yuring hozir. Mumkin sizga. Onang o'rgatyapti, biladi hamma yo'qni. Ye qizim. Oyi. Qarang. To'ygacha tug'asiz-ku, to'g'rimi? Men bilmasam endi. Xudoni aytgan kuni tug'aman, ha? Senga nima farqi bor, bolam? Yo, chiroyli bo'lib borardilar-da. Mayli, shunaqa ham yarashib turibdi. Qara, bunda ham chiroyli, hamma yoq yarashadi onangga, qizim. Ha, seni onang mulaydilar-yu. Ha? Onamidilar-yu. Men senga xola edim. Men Laziz opangman. Nima, shundoq borsam, meni uyalasanmi? Yo'q, uyalmayman. Kulgiliydi. Keyingi yil agar nevarangiz tug'ilsa, mabodo. Ana tog'asi bir yosh katta bo'ladi-da. Nima qilibdi? Yaxshi-yu. O'ynab yurishadi. Bolam, bunaqa bo'lishi kerak emas. Qiz bola hayoli, iboli bo'lishi kerak, bolam. Hozir mayli onam deb gapiryapsan. Ertaga kelin bo'lib tushgan joyingda o'ylab, yetti o'lchab gapir. Buni shappa-shappa gapirib yubormagin, xo'pmi? Noto'g'ri bo'ladi. Erkaliklaringni qizlik uyingda qoldirib ketasan. Voy. Endi erim erkasi bo'laman, buvi. Ha, endi eringni erkasi bo'lasan, Xudo xohlasa. Lekin mana bu erkaliklaringni o'tta qilmaysan. O'ylamasdan gapirmagin, xo'pmi? Xo'p. O, anunda ham yomon qiluvding sovchi kelganda, esingdami? O'shanda aytuvdim, qizim. Esladingmi? Barakalla. Yaxshi qiz bo'lgin. Ha, aytgancha Laziza. Qizing pishiriqlarga o'qiyapti. Voy yo'q. Men ham o'qigandim, esingizdami? Hech ham foydasi bo'lmagan. Hamma narsani kuydirib yuborganman. Bilmayman endi. Buni ham berdik-u. Bu ham menga o'xshagan bo'lsa? Sizdan zo'r ovqat qilaman, lekin oyi. Qarang-a. Katta gapirma, olmani tagiga olma tushadi, qizim. Tez-tez ovqatinglarni yeyglar. Kech qolasan. Tez-tez bo'l. Qorning to'ydirib ol. Hozir. Voy, assalomu alaykum. Voy, qalaysan? Ol, bola. Voy, assalam. Keldingmi? Kulishini qaranglar. Xolani tanidingmi? Jonim meni. Katta bo'lib qopti-ku. Shirin bola. Yaxshimisan, Barno? Yaxshi. Qani seniki? Ana. Voy, Ayub. Ayub, jonim. Unaqa qilmaydi. Xolasi keldi. Oy. Ana qara, o'rtoq keldi. Yanka bo'larkanman-da. Oy, oy, oy. Qara buni olishini. So'skasi yo'q shekilli. Menikini olmoqchi. Yo'q, bu so'ska olmaydi. Voy, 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 voy. Qani? Rosa sho'x bo'pti. Juda ham sho'x bo'lgan. Ber, bolamni qani. Ma kiyimlarimni yech. Uy issiq. Oy. Oy. Jonim meni. Xullas, qorni to'q. 2 soatlardan keyin qorni ochadi. Kashasini tayyorlab qo'yganman. Shunda suv qo'yasan, berasan. Kasha ichib uxlaydi. Ungacha men kelishga harakat qilaman. Harakat qil. Tezlash faqat. Bo'pti, hozir. Kiyinib chiqing. Bu nima ekan? Ayub, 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 Ayub. Qani bu yoqqa kelchi. Voy, voy, voy. Voy, yiqilib tushasan. Allo. Lape. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Lolami? Ha? Kechirasiz, men Moskvadan bezovta qolman. Baxtiyori qizimisiz? Nima bo'ldi? Baxtiyor tepa qavatdan yiqilib tushib vafot etdi. Uni murdasini O'zbekistonga olib ketish kerak. Telefonda faqat sizning raqamingiz bor ekan. Uyingizdagilarga xabar berasizmi? Mani unaqa otam yo'q. Tanimayman. Menimcha boshqa joyga tushdingiz. Xo'p, uzr. Battar bo'lsin. Shunaqa o'lim topadi u. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ra'no. Seni yo'qliging bilinyapti. Ko'nika olmayapman. Bola ozgina o'rgandi. Hayot davom etyapti. Lekin men o'rgana olmayapman. Yashasang bo'lardi-ku. Alloh suygan bandalariga sinov berarkan. Meni sen bilan sinadi. Ey, anu jinni Rayhondan qutuldim. Tug'di, erga tegdi. O'zi bilan tinchib ketdi. O'zini dunyosida baxtli. Hattoki shu Rayhon baxtli. Barnoni o'g'li ham katta bo'lib qoldi. Baxtli. Barnodan ko'nglim to'q. Lazizani aytmaysanmi? Opajoning Laziza homilador. Ancha bosilib qolgan. Madinaning ham bo'yi cho'zilib qolgan. Har kuni kechqurun oyim bo'lganlarida edi dada deydi. Ko'zlarida seni ko'raman. Yodgor to'polonchi. Har kuni bog'chasida bir mashmasha. Har kuni kelin topib keladi. Ko'rdingmi, hamma o'zini hayoti bilan, o'zini tashvishi bilan. Men seni dardingdaman. Yillar o'tsa ham malham bo'lmayapti. Vaqt davolamas ekan. Vaqt sog'inchi sevgini kuchaytirar ekan. To'ydan keyin sevgi qolmaydi deyishardi. Odamlar sevmaydi, birga yashashga ko'nikadi deyishardi. Yo'q. Haqiqiy sevgi abadiy yuraklarda yashaydi. Eng yaxshi ko'rgan fasling bahor edi. Men ham yaxshi ko'rardim, lekin har yili bahor menga qishdek va rangsiz bo'ladi. Seni sog'indim. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling, o'tiring. Chaqirtirgan ekansiz, xolam aytdilar. Chaqirtirgandim, ha. Xolingiz olgan ximiyalari biz kutgan natijani bermadi. Ularni zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak. Men akam bilan gaplashay. Maslahatlashib javobini aytaman. Chunki baribir ham operatsiya kichkina pul turmaydi. Tezroq hal qilganingiz ma'qulroq. Operatsiyani Toshkentda qildirasizlarmi yo Hindistondami? Shuni ham hal qilinglar. Xo'p, mayli. Men akam bilan maslahatlashib tezroq javobini aytaman. Xo'p, yaxshi. Javobingizni kutaman. Xolamni ko'rsam bo'ladimi? Mayli, palataga yonlariga kirsangiz bo'ladi. Rahmat. Mayli. Keling aka. Mana bu restoranimiz. Necha kishilik joy bo'lsin? Xo'sh, bu yer necha kishilik? Bu yoq 50 kishilik. Xo'p. Tashqarida 30 kishi o'tirsa bo'ladi, xohlasangiz. Necha kishilik mo'ljal? 25-30 kishilik kerak edi. Bemalol o'tkazsa bo'ladi. Tashqarida ham qilsa bo'lar ekan. Tashqarida qilsanglar zo'r bo'ladi. Toza havoda bemalol mazza qilib o'tirasizlar. Meni oyimni tug'ilgan kunlari edi, syurpriz qilmoqchi edik. Ertaga soat 7 ga kerak. Как раз ertaga bo'sh. Menyuchi? Menyu xohlasangiz, повар imiz bilan o'tirib, hammasini gaplashib olsanglar bo'ladi. Keling, hozir Hozirmi? ko'ra qolaylik. Bo'ldi, yuring. Laziza! Telefoning. Ha, oyi. Telefoning chalyapti, bolam. Akam-ku. Nima olmadingiz? Labbay aka, assalomu alaykum. Ha, yaxshimisan? Va alaykum assalom. Ha. Tinchlikmi? Oy. Qara, oyim yoningdamilar? Ha. Tinchlikmi? Tashqariga sekin chiq. A, yo'q, gapiravering. Yaxshimi aka, yaxshimi? Ha, eshitmayaptilarmi ish qilib? Yo'q. Bo'pti, qara. Xullas, ertaga oyimni tug'ilgan kunlari, esingda? Mhm. Restoran gaplashdim, bilasan, oyim yomon ko'radi bunaqa narsalarni. Hammaga telefon qilganda, Xo'p. soat 4 ga mana bu yangi ochilgan restoran bor-ku. Xo'p. O'sha yerga hammani yig'. Xo'p. Men oyimni syurpriz qilib aldab olib boraman, tushundingmi? Xo'p. Oyim faqat bilmasinlar, ehtiyot Xo'p, aka. Bolachi? Ya, bolalarni anu Nasiba olib qoladi. Ha. Bola chaqa qilmagan ko'paytirib odam. Ha, xo'p. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Tinchlikmi? Sizdan xavotir olyaptilar o'g'lingiz. Ha. Oyim choy ichdilarmi? Qattiq gapirmayapsanmi, dedilar. Jonim bolam. Mana, bo'ldi, tik bo'ldim. Ana. Senikida qolsalar ham bo'ladi, dedilar. Ana, bo'ldi. Men o'zimni joyimda uxlamasam uxlolmayman, bolam. Yo'q. Aytdim, bolachi dedim. Bolalarni men o'zim qarayman, Nasiba bor dedilar. Yo'q. U Nasiba uyi ishlarini eplasa ham katta gap, bolam. Bolalarni eplolmaydi. Shunday yaxshi ko'radi o'g'lingiz. Sen ham yaxshi ko'rasan meni qizim? Yaxshi ko'raman, oyi. Mana qizim, men buningni tikib qo'ydim. Ha, aytgancha. Ha. Siz bilan gaplashaman deyotgandim. Gapir, nimani? Lolani to'yiga salomga kim aytamiz? Kimni aytamiz? Saida Rametovani aytamiz. Seni to'yingda ham ular kelganlar, chiroyli qilib o'tkazib berganlar. Ulardan zo'ri yo'q, bolam. Nimaga? Hozir anu nima edi? Bravodagi Shahloni aytyapti-ku. Shahlo endi o'zini yo'liga. Bor unaqalar, ana Iroda Dilroz bor, ko'p-ku unaqa salomga yuradiganlar. Saida Rametovadakasi yo'q baribir, bolam. Xo'p. Siz kimni niyat qilgan bo'lsangiz, o'shani aytamiz. Ha. Ish qilib, kuyov yaxshi bo'lsin de, oyi. Yaxshi bola qizim, yaxshi. Uni oilasi yaxshi. Endi bilasan-u, hayot bu lotereya qizim. Yaxshi deganing yomon bo'lib chiqishi mumkin, yomon deganing yaxshi bo'lishi mumkin. Shabnamni o'zim tanib, bilgan odamga qanaqa niyatlar bilan uzatuvdim, esingda bormi bolam? Nima bo'lib chiqdi? Shunda o'qigan oila, ziyoli oila. Ziyoli oila shunaqa bo'lgandan keyin qo'rqmasdan o'qimaganga bersang ham bo'laverar ekan. Allohni taniganga berish kerak ekan bolam. To'g'ri aytasiz, oyi. Ilohim, yaxshi joy bo'lib chiqsin. Ha. Kim ekan? Kuyovingiz. Alo. O, labbe. Nima qilyapsizlar? Oyim bilan o'tiribmiz. Kelyapsizmi? Ha, sizlar chiqib turaveringlar sekin. Kelyapman. Oyijon uyga tashlaymiz-da. Keyin seni bir joyga olib boraman. Qatga kech bo'lganda. Sen qo'yur, senga syurprizim bor. Ha, bo'pti. Hozir chiqamiz. Kuyovingiz kelayotgan ekanlar. Yaxshi. Sizni olib borib qo'yaman deyaptilar. Yaxshi. Ke, duo qilamiz bo'lmasam. Ilohim, yurtimiz tinch bo'lsin. Uyingga fayz baraka bersin Allohim. Ko'p qatori eson-omon oq yo'l berib, bag'ringga bosib olgin navaramni. Amin, Allohu akbar. Yur qizim, mana uni tikib qo'ydim. Ana iplaring joyiga olib qo'ygin. Turaversin, olib olishadi o'zligi. Yur qol. Ehtiyot bo'l. Yur qizim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Murod aka. Murod aka, turing. Turing, bolaga qarab turing. Bo'ldi, olib kel, shaqa olib kel. Qarab turaman. Siz uxlaysiz, bola yiqilib tushadi. Uxlamayman. Qarab turaman. Birinchi marta emas u. O'tingmenda birinchi marta emas. Tashlab ketaver. Bo'ldi. O'zi qayerga ketyapsan? Aytdim-ku kecha. Bozorga boraman, kiyim olishim kerak edi. Tilla olishim kerak. Sen menga qara. Kiyimdan, tilladan to'yasanmi o'zi? Bugun tug'ilgan kunga yangi kiyim kiymasam bo'lmaydi. Kimsan? Murod boyni xotiniman. Ha, shu Murod boyni. Tug'ilgan kunga nima olamiz? Tilla. Undan yaxshi sovg'a yo'q. Undan yaxshi sovg'a yo'q emas. Sen undan boshqa sovg'ani bilmaysan. Tilla, brilliant tilla. Investitsiya. Ha, zo'r investitsiya. Ano, men ishga borishim kerak. Sen qayerga bozorga borib kelasan? Siz bormaysiz. Dam bugun. Sen meni direktorimmisan? Tavba qil. Akamdan ham ruxsat so'radim. Sizga dam berdilar. Direktorim ekansan-da bo'lmasa. Keyin siz cho'ntagingizdan $400 oldim. Men so'raganman domlalardan. Ular ham ruxsat berishgan. Eridan so'ramasdan ayol kishi pul ishlatsa bo'larkan. Lekin men sizga aytyapman. Vijdonim bor, qarang. Qarang, barakasini bersin. Nima qilasan u $400? Ko'nya olaman. Tilla olaman. Yo'q, to'g'ri, o'zimning ham pulim bor. Ha. Agar ortib qolsa, keyin joyiga qo'yib qo'yaman. Qarang-ya. Sen hech qachon qo'ymagansan. Shu har doim olganingda mana shunaqa deb olasan. Lekin biror marta joyiga qo'yganing yo'q hali. Tavba qildim. Men nima kiyimda boraman? Siz shkafingizda kiyim to'la. Ularni ham kiy. Ular ham senga olingan. Xo'p. Ha? Mayli. Bo'ldi, turing, bola yig'laydi hozir. Men ketdim. Bo'pti. Bolaga qarang, Obbo. Ko'ngil olishim kerak, tilla olishim kerak, brilliant olishim kerak. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, bolam? Yaxshi. Qanaqasiz? Yaxshiman. O'zingchi? Bugun bilasizmi qanaqa kun? Qanaqa kun ekan? Bugun yoshlik, fayzlik kun. Bugun meni sevgilimni, quyoshimni, fayzligimni tavallud topgan kunlari. Rostdan. Voy qarang-a. Bugun sana nechi? Voy, bilmaysiz go'yoki. Bilmayman, rostdan ham. Kun esimdan chiqib qopti. Shunga sizga bir jiddiy masalada yuzlayapman. Xo'p. Men o'zimga qiz topdim. Hazillashyapsan-a? Yo'q, hazillashayotganim yo'q. Shunga yuragimga mos insonni topdim. Bugun sovchilikka olib bormoqchiman sizni. To'g'risini ayt, aldamagin. Senga yolg'on yarashmayapti bola. Yo'q, nimaga aldayman sizni? Sizni aldayotganim yo'q. Hozir siz salonga boring. Xo'p. O'zingizga qarang. Xo'p. Такой kiyimlaringizni kiying. Seyf ochib, tillalaringizni taqib oling. Xo'p. Ha. Soat 5 da olib ketaman. Endi kelinni ota-onasi bilan ko'rishasiz. Zo'r yangilik-ku, bolam. Tug'ilgan kuningizda. Menga aytuvding, siz yolg'onni eplolmaysiz deb. Hazillashayotganing aniq, bolam. Yo'q, oyi, nega siz bilan hazillashaman? Tug'ilgan kuningizda ham siz bilan hazillashamanmi? Indamay birdan meni tanishtirishga olib borasanmi? Ha? Anu bitta ko'rishda sevgi bo'ladi-yu. Bitta ko'rishda yo'q, bola oilasi ham yaxshi ekan. Men bolamni yaxshi taniyman. Voy, sevgi qachon kelishini kim biladi? Xudodan-ku narsa, oyi. Ha, bo'pti, xo'p. Sizda nima ketdi? Boring, tanishing. Xo'p, yaxshi, boraman. Agar aldasang, qara. Voy, nima qilaman aldab? Tug'ilgan kuningizda ham aldayman. Bo'pti, 5 ta olib ketaman. Xo'p. Ha, aytgancha. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Soat necha bo'ldi o'zi? Qatga olib kelding bolam meni? Ko'zingizni yuming. Ko'zimmi? Ha, keling, yumaman. Yuring. Yuramiz. Yana nima boshlayapsan, bolam? Kelishyapti. Ana. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Очень красивая. Hammanglarga rahmat, bolajonlar. Hozir. Judayam chiroyli. Chiroylilar. Qani, keling. Onajonim, Rahmat, bolam. o'tiring. Hayotim davomida bir narsaga amin bo'ldim. Bu dunyoda kimnidir sevsangiz, Alloh yo'lida seving. Alloh uchun seving, zero mehr qo'ygan muhabbatingiz u sizniki emas. Hammasi Yaratganga tegishli ekan. Bu 5 kunlik dunyoda bizdan qoladigan yaxshilik, qilgan ezgulik mehrimiz ekan. Atrofimizdagi bu zamin insonlari buguni bilan yashashi, go'yoki hayot tugamas ne'matday ko'rinishi ularni katta xatolaridir. Turmush musht zarbalarisiz bo'lmaganidek, rangli gullarimdan ko'rgan tushlarimizni hammasi rangsiz ekan. Zeroki tushlar rangsiz bo'lsa-da, hayotingiz rangli bo'lsin. Hozirda hayotim rangsiz bo'lsa-da, uni rangli ko'rishga harakat qilyapman. Yaratgandan har bir sinovi, har bir ne'mati, har bir kuni, har bir bergan soniyasi uchun Beadad shukrlar aytaman. Sizga esa rangli hayot tilayman. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna